Assalomu alaykum, hurmatli baliq ovchilar. Mana Saytobodda Azizbek akani, Avazxon akani ko'liga keldik mana. Uni o'zi. Ilhom aka bloger ham shu yerda ekan mana, mana, mana. Avazxon aka mana. O'zi ana ovchilar o'tiribdi. Hammada natijalar bor ekan. Ana. Adashmasam eng katta natija mana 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 bitta natija mana. Mana bu yerda nechta bu yerda? Bu yerda nechta mana unda? Bormi 5-6 ta? 5 ta ana. Sazan ham bor ekan a? Ha, karasmi? Ha. Bu odamni hamma taniydi. Ves axtacha tanib olgan bu odamni. Ana. Natijasi. Ana. Buni ham ikkitasi meniki ekan, o'zi aytdi. Ikkitasi sizga dedi. Ana, ovchilar. Ha. Chiqaraylik haqiqatdan ham. Hoji aka, maylimi? Voy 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 voy. Uzilib ketmaydi besh qilib bu. Yo bismillah. Ko'paygan bu. Ana. Ana. Natijasi. Hammasi og'zidan. U ilib olib, boshqa qilib olish yo'q. Mana Ilhom aka ham shu yerda ekan. Men ham shu yerdaman.